kimyoviy muvozanat 45 test x 2 modda va plyus igrik ikki modda o'zaro ta'sirlashib 2 molekula ik igrk moddani hosil qiladi muvozanat sistemasida 0.4 mol x 2 va 0.1 mol Y2 va 0.4 mol k igrik gazlari mavjud sistemaga nol uch mol Y2 qo'shilsa yuzaga keladigan yangi muvozanat sistemasi necha mol k igrik gazi bo'ladi Hajm 1 litr hajm 1 litr bo'lsa demak bu yerdagi mollarni hammasini konsentratsiya deb belgilashimiz mumkin chunki birga bo'lganimizda demak sonlar o'zgarmaydi faqat konsentratsiyaga o'tadi demak tenglama x ikki demak gaz modda ekan va y ikki gaz modda bilan ta'sirlashib ikki molekula k yrik gaz moddani hosil qilgan xuddi vodorod gazi xlor gazi bilan qo'shilib ikki molekula vodorod klorid hosil qilgan tenglamaga o'xshash tenglama endi nazariy amaliy dastlabki muvozanat bir bir ikki demak yani muvozanat konsentratsiyalari berilgan nol to'rt nol bir va nol to'rt nol to'rt nol bir va nol to'rt bundan foydalanib biz muvozanat konsentratsiyalardan foydalanib km topib olishimiz mumkin ya'ni muvozanat konstantasi nol to'rtni kvadrati bo'lingan chunki x yrk moddani yonida 2 son bo'lgani uchun bu, bu darajasida yoziladi konsentratsiyasi darajas da darajasida yoziladi ho'p nol to'rtni birinchi darajasi yonidagi koeffitsient bir va nol bir bitta nol to'rt bilan bitta nol to'rt qisqarsa tepada bitta nol to'rt taqsim nol bir qoladi ya'ni nol to'rt taqsim nol bir ya'ni to'rt qm to'rtga teng ekan km to'rt endi sistemaga 0.3 mol y2 modda qo'shildi bunda nima bo'ldi sistemaga agar bu qo'shilsa endi bu 0.4 bo'ldi ya'ni dastlabki konsentratsiyaga o'tdi 0.4, to'rt endi bular ham muvozanatda emas muvozanat konsentratsiyalar o'zgaradi va bular ham dastlabkiga ko'chib qoladi 0.4 0.4. muvozanatda biz bilmaymiz qancha borligini endi y modda qo'shilgandan keyin sistema mozunatta kelishi uchun y moddani reaksiyaga kirishtirib buni kamaytirishga harakat qiladi siz qaysi parametrni o'zgartirsangiz sistema shuni kamaytirishga harakat qiladi demak bu prinsipi x mol y modda reaksiyaga kirishadi yana va demak x mod x ikki moddadan ham noma'lum mol reaksiyaga kirishadi chunki birga bir mol nisbatda va hosil bo'ladigan moddadan 2 x hosil bo'ladi noma'lum moldan 2 barobar ko'p chunki reaksiya tenglama bo'yicha 1 mol moddadan 2 mol modda hosil bo'lyapti endi bu yerda 0.4 2x bo'ladi yangi moddaga qo'shiladi bu konsentratsiya hosil bo'layotgan moddaga qo'shilsa reaksiyaga kirishayotgan moddalardan ayiriladi 0.4 x 0.4 x endi km 4 ga tengligini bilamiz 4 teng yangi konsentratsiya 0,4 2x ikki kvadrati yonidagi son 2 chunki va bu ikkalasini bir biriga ko'paytmasi 0,4 x minus kvadratiga teng bo'ladi ikkalasini bir biriga ko'paytirishim kerak endi sal soddaroq ko'rinishga keltirib uchun tenglamani ikki tomonini ham ildizga olamiz B bunda demak tenglamani ikki tomonni bir xil o'zgartirish mumkin bunda ikki qoladi bu tomonda esa kvadratlar qisqarib ketadi teng bo'ladiki nol to'rt plus ikki x taqsim nol to'rt minus ikga endi ikkiga ko'paytiraman nol sakkiz tenglama shunaqa ko'rinishi keladi nol sakkiz minus ikki ik barobar nol to'rt plyus ikki ik endi yani ikki kslar bir biriga qo'shiladi bu tomonga o'tsa plus bo'ladi 4x bo'ladi bu esa ayriladi demak 0.4 qoladi 0.4 to'rt barobar to'rt ix degani x barobar nol bir x teng nol demak biz x ni topib oldik 0.1 ga teng ekan demak 0.4 dan 0.1 ni ayirsam 0.3 qoladi muvozanatda 0.3 qoladi muvozanatda va 2x 0.2 bo'ladi va 0.6 bo'ladi muvozanatda 0.6 ni kvadrati nol o'ttiz olti nol uchni nol uchga ko'paytirsam nol butun nol 30, to'qqiz nol o'ttiz oltini nol butun nol to'qqizga bo'lsam to'rt haqiqatdan km to'rt kelib chiqadi biz to'g'ri hisobladik demak yuzaga kelgan yangi muozanat sistemada necha nol x y gazi bo'ladi ya'ni buni so'rayapti 0,4 2 x bu nol olti bo'ladi nol olti degan javob bu d variant